kimligini ham bilmaydi, qayerdan kelganini ham tushunmaydi, qayerga borishini ham bilmaydi. Hech narsa, boshqalardan farqi yo'q ketaveradi. Lekin ma'rifati bo'lsa-chi, kimligini tushunib yetadi. Bandaligini anglaydi. Robbisi borini tan oladi. Oxirat borligiga ishonib yetadi. Oxiratda go'zal bir oqibatim bo'lsin degan urinishni qiladi. Biz ayniqsa mas'uliyatimiz juda katta. Chunki musulmon ummatini a'zolarimiz. Buyuk bobolarni nabiralarimiz. Ma'rifati bilan butun dunyoga dong taratgan ulug' allomalarni, ajdodlarni davomchilarimiz. Lekin ichimizdan shu ma'rifatdan foydalanib nomi chiqqan xalqdan o'laroq bo'lib turib, bobomiz nima qilganini bilmay tursak, ichimiz chatoq. Menga o'tgan haftada bir yosh yigit xat yozyapti. Mani buvim deydi, ko'chadan bir o'ris xotinni olib kelib, uydagi mebellarni chizish tartibini o'zgartiryapti deydi. Yaponiyada shunaqa bir ta'limot chiqqan. Odamni o'tiradigan o'rindig'i qanday bo'lish kerak? Nimalari, mebellari qanday turish kerak? Uyni nimasiga, dizayniga qarab odamning baxti bo'lar ekan. Musulmonman deydi. Otam balanchi, babam Buxoriy deydi. Yaponni olib kelib, bir mebelini qo'yib, uni qayoqqa burishni o'ris xotindan so'rayapti. Shu bilan baxtli bo'lmoqchi. Ehtimol jannatga ham kirmoqchidir. Bu qanday gap bu? Hech bo'lmasa aqli tortmaydimi? Men o'zbekman. Ota-bobom musulmon bo'lgan ekan. Bu ota-bobom bo'lgan musulmonlik nima ekan deb qo'ymaydimi hech bo'lmasa? Qani bobom meni nimaga ishongan ekan? Momom qanaqa nima uchun namoz o'qigan ekan deb o'ylab qo'ymaydimi? Ana ma'rifatni yo'qligi. Tushunchani yo'qligi. Oqibati nima bo'lishi? Pul sarflayapti, mol sarflayapti, birovni olib kelib uyidagi tushiradigan anjomlarning tartibini undan so'rayapti. Shu bilan baxtli bo'lib qolmoqchi. Holbuki baxti saodati ota-bobosini ta'limotida hamma qilib kelgan narsada turibdi. Uni kutib turibdi, intiq bo'lib turibdi. Shuni borib bir kun, ikki kun urinsa o'rganib oladi. Lekin unga haligi holat yo'q.